www.kafyok.az. Bir kun sizga armon bo'laman. Mehribonim deya. Eslaysiz meni. Sizni deya o'tsam dunyodan. Toshimgacha. Bilmaysiz mening qadrimni. Bir kun sizga sog'inch bo'larman. Ko'nglingizdan ketkaza olmaysiz. Dil o'rtagan afsus alamni. Siz shunchaki unuta olmaysiz. Menla o'tgan baxtli kunlarni. Bashoratmas, garchi bu so'zlar. Telbalarcha izlaysiz meni. Yuzingizga bosmay qo'limni. Didoringiz ko'rarman sizni. Armon quchgan sevgim quchoqlab. Sizdan olis ketarman jonim. G'urur to'la jismingiz guvoh. Qalbingizdan kechgan alamga. Lahzalarning ermagi guvoh. Xayolingiz olib ketarman. Siz mensiz qolarsiz jonim. Yana o'sha alam, o'sha istirob. Ilonlar qo'ynida bo'larsiz xaro. Dardingizga shifo bermas. Hattoki bir bora sharob. Yig'larsiz, sog'inib qumsaysiz meni. Siz uchun jon bergan ahmoq telbani. Kunu tunlardan da izlaysiz meni. Ovutolmas hatto go'zal ermaklar. Daryodek oqadi ko'zingizdan yosh. Ovunchoq makerlarning qalblari toshdi. Hatto bir dardingiz eshitish ordir. Didorimni qumsa yurak tig'laysiz. Tushingizga kirganda nogoh bardoshingiz yetmas. Hatto nigohlarimga men esa sog'inchni qattiqroq bag'rimga bosib bir bora qo'yarman ko'ksingizga bosh. Xuddi mendek telbalangan o'ksik yurakdan chin sevgimni olib mangu ketarman. Izlaringiz zor kutgan, yig'laganda yo'patgan, meni qumsab yig'lagan pok sevgimni birga ketarman. Meni deya yig'lagan chin sevgimni olib mangu ketarman. 3w.kafyok.az